Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Iqboloy odatiga ko'ra Safaralidan yarim qadamcha izda qo'lini o'ng ko'ksiga qo'yib turardi. Juft-juft bo'lib, chuqday gilamlar solingan zina poyalardan tepaga katta-katta qandillar yorug'idan porillab yotgan to'yxona restoranga ko'tarilib kelayotgan salobatli odamlarning ko'pini Iqboloy tanimasdi. Kelguvchilarni joy-joyiga bilib-bilmay o'tkazayotgan qizi Zulxumor ora-orada yoniga kelib quloqiga "Oyjon, bular kuyovingizning odamlari" deb shivirlab qo'yardi. Iqboloy bosh qimirlatib qo'yar, o'z-o'zidan qo'li ko'ksiga qattiqroq bosilib, boshi yana ham quyiroq egilardi. Ha, kuyovining salobati har nafasda sezilib turibdi. Ortiqcha shovqin suronlar bir-birlariga tavozi bilan jilmayib, bosh silkib yoki ko'z uchida so'rashadilar. San'atkorlar ham o'zlariga tegishli burchakni ortiqcha jarang-juringlarsiz egallashgan. Vals monand bir kuyni ohista chalib turishibdi. Iqboloy o'ziga tanish mehmonlar nigohidan yalt etib ketgan havasmi, hayratni aniq ilg'ayapti. Bu sezgi unga cheksiz quvonch bag'ishlayotgani ham aniq. Kelguvchilar restoranning hashamatli, mahobati, jamiyatda katta mavqega ega kuyovning salobatidan ham oldin Iqboloyning kiyinishga lol qolayotganlari shubhasiz. Chunki u hech qachon hozirgiday ko'zga tashlanmasdi. Oddiy, otmi kiyinardi. Bugun esa boshdan oyoq oppoq liboslarda edi. O'zi shuni xohladi. Hatto taqinchoqlarining toshlarigacha oppoq edi. Ikkala qizi bir xil, och pushtirang, eng zamonaviy rusumdagi ko'ylaklarni kiyadigan bo'lishganida Iqboloy, "Mening oq kiyingim kelyapti," dedi. "Oyi, zangorimi, moviymi kostyum buyurtirsak degandek sizga," deyishdi qizlar. "Juda bo'lmasa ko'knori gulirang." "Yo'q, niyat qilganman. O'g'limning, Sherzodjonning nikoh to'yiga o'lmay sog' salomat yetsam, albatta oppoq kiyinaman deganman." Iqboloy aslida murosa soz, nihoyatda sabr bardoshli ayol edi. Ko'pincha o'z fikrini ichiga yutib, bolalari erining fikri bilan yashardi. Shu gal uning yosh qizlarday o'jarligi oilasidagilarni biroz taajjubga solsa-da, unga yon berishdi. "Qo'yaveringlar qizlarim, ayol o'g'il tuqqanda bir oqlikka chiqsa, uylantirganda yana bir oqlikka chiqadi deyishadi," dedi Safarali ham. "Mana, bugun u oppoq dasturxonlar, oppoq pardalar bilan ziynatlangan to'yxonaning bir munavvar parchasiday porlab turibdi. Iqboloy muborak bo'lsin. Mehnatlaringiz tugab, rohatlaringiz boshlangani chin bo'lsin. Bu eski qo'shnisi Lazoka topa." Iqboloy u bilan quchoqlashib ko'rishar ekan ko'ngli to'liqdi. Yig'lagisi keldi. Lekin xuddi shu payt uning ko'z yosh yo'llarini to'sadigandek, "Kelin keldi," degan shodon hayqiriq yangradi. San'atkorlar so'zlarini yor-yor ohanglarga sozladilar. Iqboloy o'z yuragining gursillab urishini eshitib turardi. Lablarida faqat bitta jumla: "Yetkazganingga shukr." Jumlasini takrorlardi. Oqqushday kelinchak Malika och kulrang kostyumda Sherzodbek shahzodalarga o'xshardi. Nikoh marosimi, musiqiy tabriklar, Iqboloy o'zini jamlashga qancha urinmasin, hamma odamlar oppoq gul dengizida suzib yurganga o'xshardi. "Bo'l, bo'l Iqboloy, bo'ldi endi. Erni bilib tegdim" deb ko'p jabr tortgandi. "Kuyovni ham bilib tanladim" deb ja o'zini qo'yib yuboribdi. "Oxiri bahayr bo'lsin." Ehtimol shuncha shirin tantana aro bunday tikanli gapni birov aytishga jur'at qilmagandi. Lekin hozir Iqboloyning qulog'ida shunday so'zlar jarangladi. Balki bu hislarni kimningdir ko'zidan uqqandir. "Nega shunday deysiz? Axir mening bu kunlarga yetish uchun chekkan ranju malomatlarimchi, ko'rgan istiroblarim, yuragimdagi tosh bardoshimchi, uni nega ko'rmaysizlar?" Iqboloyning qalb tubidan bu ovozga javoban shunday sado qaytganday bo'ldi. Ammo bu alamli sadoni taniqli san'atkor aytayotgan qo'shiqning avji ko'mib yubordi. Bu sadoni hech kim eshitmadi. Zero Iqboloy o'zi birovga bir narsani eshittiradigan ayolmidi? Axir
uning qalbidan tiligacha og'ritib kelgan alam ovozini kim qachon eshitgan? Universitetning manglayiga tutgan yigit, qosh ko'zlari porlab, ne-ne go'zallarning aqli hushini o'g'irlagan yigit, o'z tengdoshlarining yulduzi, mashhur sportchi Safarali Iqboloyni tanlaganida hamma hayron qolgan edi. Nimasi bor uning? Qanday fazilati bilan Safaralining ko'nglini oldi? Rost, Iqboloyning biror nuqsoni yo'q edi. Hamma qizlarga o'xshagan qiz. Ikki o'rim sochi, o'rtagina bo'yi bor. Bug'doy rang yuziga kuldirgich ham, qora ko'zlari ham yarashib turadi. Ayniqsa kulganida kuldirgichi chehrasini yashnatib, yashartirib yuboradi. Kamgap, bosiq, Iqbol pismiq, o'zini muloyim ko'rsatib Safaralining boshini aylantirgan. Safaralining boshi aylanadimi? U o'zining kelajakda yulduz bo'lishini biladi. Unga nomini chiqarmaydigan, uyda o'tirib, bolalarini jimgina boqadigan bitta xotin kerak. Shuning uchun seni, meni emas, shu indamasni tanlagan. Iqboloy indamas bo'lsa-da, eshitmas emas edi. Bu gaplar unga da yetib keldi. Dili og'rimasinmi? Og'ridi, lekin indamadi. Yo'q. U Safarali yuragi yerga tegmagan polvon bo'lgani uchun emas. Uning bugungi va istiqbolidagi shon-shuhrati uchun ham emas. U doim o'zining qalbiga muhabbat tuyg'usini solgani uchun baxtiyor edi. U dunyoni Safaralining ko'zlari bilan ko'rar, go'zalliklarni Safaralining qalbi bilan sevardi. Bu yigitning har bir qadami uning yuragi ustidan o'tar. Ana shunday chiroyli sevgi uning baxti, quvonchi edi. Axir bu dunyoda ishqsizlar qancha? Faqat mol dunyo yoki mansab uchun sevadiganlar qancha? Iqboloy ularning biri emasligidan suyunardi xolos. To'y ham nomdor polvon shuhratiga yarasha bo'ldi. Iloho ko'z tegmasin. Muhabbat odamning husniga husn qo'shar ekan, deganlar ham bo'ldi-yu, lab burib, bosh chayqaganlar ulardan ham ko'p edi. Qaysidir hayvonlarni nihoyatda sezgir bo'ladi deyishadi. Lekin birorta jonzot erini sevgan ayolchalik sezgir bo'lmaydi. Bo'lolmaydi. Zulxumor, Gulxumor, Sherzod tug'ilganida ham ishonchi butun edi. Eri qiyg'och qaragan, ko'z suzgan qiz juvonlarga nari borsa kulib javob qilishini bilardi. Lekin xiyonat qiladi deb kutmagandi. Axir polvon bilan xiyonat bir joyga sig'maydi-da. Polvonning polvonligi sadoqatida, subutida. Lekin Safaralining boshi bir aylandi, aylandi. Ko'zi bir tindi, tindi. Iqboloyga, eringiz anavi gazetda sport sharhlaydigan qizga aylanishib qolgan. Ja, Safar akam, Safar akam deb og'zingizdan bol tomadi. Sal jilovini tortib qo'ying polvon bo'lsa-da, deyishib, Iqboloyning yuziga tikka sachrashganida, u erining ko'zi boshqa bir ayolga tushganini sezgan edi. Indamadi. Ovozi chiqib ketmasligi uchun tunlar yoqasini mahkam tishlardi. Safarali ayvonga chiqib ketib, uzoq-uzoq turib qolardi. Iqboloy uning azoblanayotganini, lekin o'zini o'zi boshqara olmayotganini ham bilardi. Hoy, qanaqa xotinsiz? Uchta qora ko'zingiz bo'lsa, u megajin eringizni egallab olsa ham indamay qarab turaverasizmi? Boring, ishxonasiga boring. Unda ham ish chiqmasa, eringizning xo'jayinlariga ayting, jilovini tortib qo'ysin. Iqboloy yana indamadi. Yo'q, u birovdan qo'rqqanidan emas. O'zi xayolida sevgi so'zlari bilan nurlantirib yurgan, doim qalbining taxtida o'tiradigan insonga o'zining tilidan chiqadigan yomon so'zlardan dog' sachratgisi kelmadi. Axir dog' sachratib kirlantirsa, uni qanday sevadi? Sevmasa qanday yashaydi? Iqboloy Zulxumor, Gulxumor, Sherzod beklarga bu to'g'onli gaplarning chang qo'nishidan, ayniqsa ancha oq-qoraga yetadigan bo'lib qolgan Zulxumor xabardor bo'lishidan qo'rqardi. Axir u bolalarga dadasini salkam Hazrat Xizrday ko'rsatar, bolalari bu dunyoda dadasi yashayotgani uchungina yashayotgandek edi. Yo'q, Iqboloy o'zidagi, oilasidagi bu mehru muhabbatni yo'qotishdan qo'rqardi. Bu muhabbatsiz, o'zi bo'm-bo'sh, farzandlari suyanchiqsiz qolishini bilardi. Safarali kelmagan kechalar
yana ham uzayib ketar. Iqboloy qora ko'zlarini uxlatib ayvonga chiqar va past, juda past ovozda Gilyani qo'yib eshitardi. Yig'lardi. Ko'zlaridan yosh yomg'irday quyilardi. Tongda eri ko'zlari qizarib bir ahvolda kirib kelar. Iqboloy hech narsa bo'lmaganday kutib olar. Toza kiyim tutardi. Bir gal Safaralining o'zi bir narsa desang-chi, Iqboljon, qarg'asang-chi deb hayqirgan edi. Sizni xudo asrasin. Men sizni xudo yomon ko'rib qolishidan qo'rqaman. Deganda Iqboloy pichirlab zaharsiz. To'y bari bir to'yda. U har qanday salobatni izmiga soladi. Avvaliga Zulxumorning mavqei baland eri va uning atrofidagilarning salobati bilan ancha vazmin tortgan to'y sekin asta vazminlik libosini yechdi. Sherzodbekning do'stlari, kursdosh yigitlar davra olishib, assa deya shoh-shoh yer tepini boshlashgach, davrani shoh-chan ohang kuchdi. Iqboloy hanuz Safaralidan yarim qadam izda yurib, xush kelibsizlarga qo'l qovushtirar ekan, odamlarning goh xayrixoh, goh havasli, goh kinoyali nigohlarini his etardi. Axir kim aytadi bular orasida Safaralini ayol bilan taxtdan tushirolmagach, nomardlik yo'liga o'tib, oyog'idan qorong'uda chalganlar yo'q deb. Ha, Safarali xiyonat yo'lidan qaytdi. Iqboloy uni muhabbat bilan qaytardi. Bir tun Sherzod qattiq istimaladi. Bola edi hali. Qayta-qayta tez yordam keldi. Sovuq qish tuni qizlarini tashlab keta olmaydi. Axiri o'sha ayolnikiga qo'ng'iroq qildi. Ayol oldi. Iltimos, Safar akamni chaqirib bering. Iqboloy xuddi qo'shnini so'ragandek so'radi sovuqqon. Ayol dovdiradi. Chunki u doim Iqboloyning hamlasiga tayyor turardi-da. Siz kimsiz? Adashib tushdingiz. Adashmadim. Juda zarur gapim bor. Ayol tomonda sukunat. Iqboloy butun kuch-quvvatini tiliga to'plab, Zohiraxon, Safar akamga aytib qo'ying. Chaqirib qiynalmang. Sherzod istimada kuyyapti. Qizlar yolg'iz. Biz kasalxonaga ketyapmiz dedi. Kasalxonada Safarali uning ko'ziga qaramadi. Qaytib o'sha tarafga qarab salom bersam itman Iqboljon dedi. Iqboloy undan na so'z, na qasam so'radi. Yana indamadi. Aslida ayolni Safaraliga yo'llaganlar uning shon-shuhrati dushmani edilar. Polvon polvonning oldiga maydonda emas, qorong'uda chiqsa er nomusining o'lgani. Safaralini urib, suyaklarini sindirib ketishdi. Iqboloyning sochiga bir kechada oq tushdi. Bundan ko'ra o'ldirib ketganlari yaxshi edi. Men maydonsiz kimman? Quruq qo'riqchiman. Safarali hushiga kelgach, yarador arslondek o'zini to'rt tarafga tashladi. Polvonlik faqat bilakda emas, yurakda bo'ladi Safar aka. Bilganlaringiz o'zingiz bilan. Axir polvonlik ishqida, olish ishqida yonayotgan qancha qora ko'zlar bor. O'shalarga ustozlik qilasiz. Iqboloy o'sha kunlarni, dunyoni, o'zini unutdi. Safaralining soyasi bo'lib yashadi. Oyjon, sizni davraga chorlashyapti. Iqboloy ikki yonida lovullab turgan ikki qiziga qarab javdiradi. Ha, to'y-ku bu. Zulxumor to'y ko'rmadi. Safaralining dushmanlari uning yana tikka turganini ko'rib, Zulxumorni badnom qilib ketishdi. Iqboloy yarador yuragi bilan yana erining qo'ltig'iga kirdi. Yana tik turg'izdi. Taqdirni qarangki, xuddi onasi kabi o'z badbaxtligi uchun otasidan zarracha gina qilmagan. Sizlar sog' bo'lsalaringiz bas, deya ikkovini o'tgan. Men badbaxtlikni baxt bilan yenga olaman, deya xorijga o'qishga ketgan Zulxumorni jamiyatda katta mavqeiga ega bir beva erkak sevdi va o'g'ilchasiga onalikka loyiq ko'rib unga uylandi. Onasi, dadilroq bo'ling. O'g'lingiz juft, qizingiz uchta bo'ldi. Safarali yillar sochini oqartirgan, lekin murabbiylik, otalik, erlik baxtidan ko'zlari porlagan Safarali Iqboloyni oldinga o'tkazdi. Bu mening sabr-bardoshimning, muhabbatimning to'yi. Iqboloy shunday degisi keldi. Lekin uning bu gaplarini hamma tushunadimi? To'y hammaga tushunarli so'zlarni sevadi. O'g'lim, qizim, Iqboloyning ovozi jarangladi. U oppoq libosda yengil chayqalar,
tilidan uchayotgan so'zlar esa bu dunyoning eng toza so'zlari edi.